Telefonni tekshiradi, bordim kerak. O'zi akadan topganman-da man. Братом. Las Vegas kelganini bildirdi. Ko'rdingmi? Las Vegas keldi, Las Vegas. Yanam nimalardir bor qaytaradigan yangi yangilari chiqqan, ha? Chiqqan. Rahmat, Jonibek. Ana u nima korobkacha bor-ku, o'shani 99 taligi yoki 399 taligidan ursang yaxshi qaytarar ekan. Korobkacha aytyapsizmi aka? Ha. Balkim. Sen Babel o'ynaydi-ku, Babel nima u? Ha, Babilmi? Ha. Ha, bo'lim. Qizim ham bugundan yaxshida aka. Shunchaki mazasi bo'lmasdi. Hozir kasallik kelgan. Kelgan. Odamlarni moli o'libdi. Moli o'lib ketmaydimi aka? Mani bacham. Yo'q. Yo'q, infeksiya kelgan, infeksiya qanaqadir yosh bolalarga mani qizim ham kasal bo'lgan. Yema hay. Ana unaqa go'sht keldimi? Ha, aka, to'g'ri, go'sht kelgan. Qanaqadir go'sht keldi-ku chet eldan. Ana o'shandan yemanglar. Ha. Ha, undan olmaymiz umuman. Asadbek. Ha, 70 mingmi qancha deydi? Ha. Undan olmanglar. Assalomu alaykum, yaxshi rahmat. Bo'lmaydigan narsa u. Qanday keldingiz?